Dasturimizda davom etadi. Xabaringiz bor, Turkiyaning Konya shahrida 16 yoshgacha bo'lgan aql idrok sohiblari o'rtasida Butunjahon shaxmat olimpiadasi bo'lib o'tdi. Unda esa albatta mamlakatimiz vakillari tarixda ilk bor e'tibor qiling, Butunjahon shaxmat olimpiadasining g'olibi bo'lishdi. Hamyurtlarimiz 9-chi tur doirasida Xitoy terma jamoasini 2.5-1.5 hisobda mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'lishdi. Shu tariqa vakillarimiz 9 tur yakuniga ko'ra 6 medalga ham ega chiqdilar. Musobaqa davomida Rossiya, Xitoy, Hindiston, Eron, Ukraina, Vengriya, Polsha, Moldova kabi terma jamoalarni mag'lub etgan iqtidorli sportchilarimiz poytaxtimizda tantanali ravishda munosib kutib olindi. Biz esa ularni bugun studiyamizga taklif etishga muvaffaq bo'ldik. Xush kelibsiz. Mana shunday sharafli g'alaba bilan barchangizni tabriklaymiz. Va o'z o'rnida O'zbekiston terma jamoasi, ma'lumki, o'smirlar terma jamoasi tarixida ilgari bunday natija kuzatilmaganini inobatga oladigan bo'lsak, Butunjahon shaxmat olimpiadasini mazkur oltin medali O'zbek shaxmat tarixida dastlabkisi, to'g'rimi? Endi faqat tan olib aytamiz ochiqchasiga. Kuchli raqiblar kimlar bo'ldi? Qaysi davlatlar bilan bahslarda birozgina qiyinchiliklar yuzaga keldi? Hozir umuman shaxmat rivojlanishi dunyoda juda qattiq ketyapti. Bilasiz, murabbiy sifatida eng qiyin men uchun oxirgi tur bo'ldi Xitoy bilan o'ynayotganda. Endi Nodirbek Yakubov oxirgi partiya yakunlab yutganidan keyin biz chempion bo'lganimizni men уже bildim. Shu men uchun eng katta bir og'ir o'yin bo'ldi men uchun. Hamma o'yinlar oson bo'lmadi, Eron bilan ayniqsa. Lekin omad amazgina bizga boqdi. Bolalar ham yaxshi o'zini ko'rsatdi, harakat qilishdi. Bolalarni va shaxsan o'zingizdagi o'sha o'yin davomidagi bahs-munozara davomidagi ruhiy holat, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari yoshlariga qarshi o'yinda imkoniyat boy berildi, to'g'rimi? Lekin qisqa bir fursat ichida bunday ko'ngilsiz aytaylik, natijani qandaydir xulosa chiqarilish uchun qanday ichki kuch topildi? Buni o'ziga xos yo'llari bormi va bu o'yin tizginini qo'lga olish, ya'ni qaytadan qo'lga olish, hattoki o'sha favoritga aylanish uchun? Sportni shu o'zini qo'lga olmasa, unda natijaga yaxshi natijaga erishish qiyin. Shuning uchun Amerikaga yutqizib qo'yganimizdan keyin endi komanda yig'ilib yanada bundan ham kuchaytirishimiz kerak, chunki qolib ketyapmiz. Shundan keyin yutishni boshladik. Mana Eron, Xitoy, Rossiya, Ukrainalar yutgandan keyin yana birinchi o'ringa biz chiqib oldik. Olimpiadada qatnashgan yoshlarning ko'pchiligi xalqaro grossmeysterlar hisoblanishadi. Balki quloqingizga chalinib ulgurgandir, sizlarga o'zbek shaxmatining oltin avlodi deya ta'rif ham berib ulgurishdi. Munoqlash shu yelkangizda qanday mas'uliyat borligini bilasizlarmi? Jahon shaxmat olimpiadasida biz hozircha o'smirlar o'rtasida chempion bo'ldik. Endi buni mas'uliyati katta deb o'ylayman. Keyinchalik biz kattalar o'rtasida olimpiadalarda qatnashib va shu olimpiadalarda ham o'zimizni munosib ko'rsatib, yurtimizni bayrog'ini marotaba ko'tarib erishdi. Har holda oltin avlod degan ta'rifni endi oqlash, bundan buyog'iga faqatgina o'z ustida ishlash bilan kifoyalanadi. Mana shunday hayajonli onlarda sizni tomosha qilayotgan tengdoshlaringizga, tomoshabinlarga aytadigan so'zlaringiz bormi? Men shaxmat olimpiadasida 2 ta medal oldim. Birinchisi shaxsiy hisobda, ikkinchisi komanda. Men shaxsiy hisobda 8 ta tur o'ynadim, 7 ta g'alaba va 1 ta durangni qayd etdim va 6 medalni qo'lga kiritdim. Birinchi o'rinda bizlarga shuncha sharoitni yaratib bergan prezidentimizga rahmat. Hammamizning murabbiylarimizga rahmat, shu darajaga erishib keldi. Rahmat. Oldinda demak yana bir nufuzli musobaqa turibdi. Sizlarni ko'p vaqtingizni olmaymiz, muhimi kuzatamiz. Ortinglarda butun bir O'zbekiston sizni xalqi qo'llab-quvvatlab turibdi. O'zbekiston davlat rahbari sizlarga ko'z tikib turibdi. Demakki, mana shunday ishonchni oqlaysiz deb umid qilamiz. Omad yor bo'lsin. Rahmat ishtirok uchun. Rahmat.